mehnat, zehn, ishtiyoq va sabr. Aynan ana shu xislatlar insonning komil bo'lishiga har bir davrda xizmat qilgan. O'z davrining ma'rifatli kishilaridan biri hisoblangan Suzukota ham 12-asrda tinimsiz mehnat va sabr bilan el nazariga tushdi. Ilm va hunar. Inson hayotida ilm izlab hunar o'rgansa, aslo xor bo'lmaydi. O'ymakor usta Suzukota ham o'z hayoti davomida shogirdlarga hayotning ana shu haqiqatlarini o'rgatishga doimo harakat qildi. asrda Suzukota ilgari surgan g'oya oradan bir necha yuz yilliklar o'tib, 21-asrga kelib ham o'z mohiyatini yo'qotmadi. Umr bo'yi ilm va hunar o'rgangan hamda bilganlarini atrofdagilarga o'rgatishga harakat qilgan Suzukota yashab o'tgan manzil bugun muqaddas ziyoratgoh va hunarmandlar markaziga aylangan. Gavhar Xushtoj begim, o'g'il farzand muborak. Avlodingizga mos, solih farzand bo'lsin. Allohga beadad hamdu sanolar bo'lsin. Yana bir nabiralik bo'ldim. Komil inson bo'lsin. 1140-yil Turkistonning Qorachuq qishlog'i. Xo'ja Ahmad Yassaviyning qizi Gavhar Xushtoj oilasida kenja o'g'il tug'ildi. Oila a'zolari bolaga yaxshi niyatlar bilan Mustafoqul deb nom berishdi. Bolalik chog'ida Mustafoqul bobosi Ahmad Yassaviyni ko'rgani borib turgan. Shunday payt Yassaviy u kishini samimiy erkalar edi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh bobojon. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Marhabo. Meni suzigim, suyukligim, xush keldingiz. Ayni vaqtda keldingiz. Kitob mutolaa qilayotgan edim. Bobojon, menga ham o'rgatasizmi? Albatta, sizga ham o'rgataman suzigim. Ahmad Yassaviy o'z nabirasini Suzugim deb erkalagani bois atrofdagilar ham uni Suzuk deb chaqira boshlagan. Mustafoqul voyaga yetar ekan, yaqinlari unda avliyolik xislatlari borligini seza boshladi. Sayran tog' kitobida yozilishicha, yoz issiq kunlarida otalari bilan akalari uchalovligi ekinni o'taqotgan paytda qo'llari qavargan Suzukota charchab, ekilgani qolsin, begona chiqsin deganda, hamma begona chiqib ketdi, yaganalar qolganda otalari qo'l qavarib, pijama termin topilgan ovqat shirin bo'ladi. Shoshilmagan unaqa, tayyorga o'rganmagan dedilar. Dov o'tgandan keyin ertalabki, bu o'smirlar qatoriga kirganlardan keyin bir qozonda ikkita qo'shqori boshi qaynamaydi, sizlar ushlasizlar. Sanga endi din tarqatish, hunar tarqatishga bir makonni yuboriladi deb bu somonni otdilarda, shu somon uchi suvga tushadi, suvdan oqib qatta aylanadigan bo'lsa, o'sha yerda makon qilasan dedilar. Bu somon uchib chichiqqa suvga qo'yildi. O'tdan oqib, o'rda anhorga keldi. O'tdan pastdan o'tadigan quyi bu suv anhorga oqib kelib, chirpar yo'lda aylana boshladi. Aylana boshladi, mashtaka makonni tepaga chiqdilar, bu tepalik bo'lgan, juda baland. Kimsasiz joy, bir chayla bo'lgan ekan, bir dehqon chol o'toqqa yurgan ekan. Keldilar, ko'rdilar, bir chayrigina noqulon yigitcha. Musofirmisan? Bo'tam dedilar. Ha, musofirman. Yaxshi bo'ldi, men qaragan chog'imda menga dalda bo'ladigan bo'lding. O'zim o'ylantirib qo'yaman, joy beraman dedilar. Ixtiyoringiz dedilar. Ekinlarning orasida aylanay yurib,
ekilgani qolsin, begona chiqsin degan gapni aytib bir zumda butun daladagi ekinlar yaganalanib qolgandan keyin shuni tepasiga dehqon chol kelib qoldida, ey buzruk, men g'aflatda qolman, sizni karomatni bilmasdan men sizni oddiy odam deb o'ylayman, meni kechiring deb yig'lab eslatib ketdi. Bu voqea atrofga yoyilib, bir zumda hamma chekka-chekkadan ilm olishga keladigan bo'lishdi. Tepalik va jarliklardan iborat bo'lgan yerlarni obod qilish uchun Suzukota qorilar, usta hunarmandlar va yaqin birodarlarni olib kelgan. Uy-joylar qurdirib, ilm va hunarni keng ommaga joriy qilishni boshlab yuborgan. bir 1175 yilda Suzukota o'zlarining boshchiliklarida mana shu Suzukota masjid qurilgan, kichkina. Yonida 6 ta yana xonaxo qurilgan. O'sha madrasaga, masjidga o'xshatib o'ta dars berilgan. Atrofdagilar hammasi oilalar joylashgandan keyin asta-sekinlik bilan bu yerda aholi ko'paygan. Bu yerda aholi ko'payishining sababi ham bu yerda ilm berilgan, ham hunar o'rgatilgan. Ilm va hunarni doim yonma-yon ko'rgan Suzukota o'z oilasida farzand tarbiyasiga alohida e'tibor qaratgan. O'ymakor usta oila muqaddas, uni asrab-avaylashda otaning o'rni beqiyos deb bilgan. Suzukotani 3 o'g'il, 3 qizlari bo'lgan ekan. Bitta o'g'illarini Shom diyoriga yuborgan ekanlar. Din tarqatgan, hunar tarqatgandir. Bir o'g'illar Yevropaga ketgan ekan. Bir o'g'illari bu yerda qolgan ekan. Qizlarini bittasini qo'shni Eshonguzar mahallada uzatgan ekanlar, ikkinchisi Shiqota mahallada uzatgan ekanlar. Uchinchisi shu mahallada qolgan ekanlar. Bir o'g'il, bir qiz shu yerda qolgan ekan, qolganlar 3 yil bo'lishgan ekan. Suzukota to'g'risida ko'rsatuv bo'lganda bir odam keldi. Mashta ekanku bilmay yuribman. Amerikadan bu o'zbek yigit keldi, Muzaffar degan. 60larga chiqib qolgan, qo'lida shajarasi bor ekan. Sizga avlodimiz dedi, top bergin dedi. 4 kun Toshkentni aylanib, hamma yo'g'ini qidirdik. Hech kim bilmas ekan. Bilganda ko'rsatar ekanman. Telefonlari bor, kecha men olib kelaman bu yoqqa. Tanishtirib qo'yaman. Ularda hamma shajara bor ekan. Allohda. Ham Amerikada ham bor ekan. Yevropada ham hisobi Albaniyada naqali ham, azizlar ham shu Suzukota Allohdan taqilgan ekan. O'zbek xalq hunarmandchiligi xilma-xilligi bilan alohida ajralib turadi. Beshiksozlik, sandiqsozlik, kashtachilik, ko'zni qamashtiradigan pichoqlar va yog'och o'ymakorligi, naqqoshlik asarlarini ko'rib, ajdodlarimiz o'z hunarlarini, san'atlarini kelgusi avlodlarga to'la-to'kis yetkazish, ularni o'tmishimiz madaniyati-yu san'ati bilan oshno qilish uchun ko'z nurini, qalb qo'rini sarflab tinimsiz mehnat qilganliklarining guvohi bo'lamiz. Ayni paytda bilamizki, bizlar ko'rgan, bilgan bu ijod namunalari o'z davrida yaratilgan asarlarning daryodan bir tomchisi xolos. Bugun yurtimiz hunarmandlari ham Suzukota avlodlari sifatida uning ta'limotini davom ettirib kelmoqdalar. Ulug' zotning biza izdoshlari biza. San'atning hech qachon chegarasi bo'lmagan. Ustozlardan o'rganib, o'z o'rnida shogirdlarga ham kezi kelganini o'rgatib kelyapmiz. Allohga shukr, mana shogirdlarimiz chet ellarda ham ko'rgazmalarda qatnashib, sovrinli o'rinlarni olib kelishyapti. Hunarning yuqori cho'qqilarga chiqilishi bu ulug' zotning ruhlarini shodlantiradigan umiddamiz albatta. Suzukota fidoyi, mehnatsevar, o'z kasbini ustasi va halol inson bo'lgan. Shuning uchun biz hunarmandlar ham shu insonga o'xshab yurish uchun o'z hunarimiz bilan shu insonga intilib, biz ham Suzukota avlodiga munosib ravishda halol mehnat qilamiz. Halollikda baraka bor. O'z hayotlari davomlarida shu hunarlarini ko'pchilikka, yon atrofdagilarga, ko'pchilikka o'rgatib kelgan ekanlar. Men ham harakat qilaman, o'z hayotim davomida shu hunarni ko'pgina qizlarga, ko'pchilikka o'rgatib, ya'ni shu kashtani davomli bo'lishiga o'z hissamni qo'shishga harakat qilaman. Yuzlab hunarmand, usta shogirdlarga piru komil bo'lgan Suzukota
1217-yilda vafot etgan. U yashab o'tgan manzil Hunarmandlar mahallasi sifatida el nazariga tushgan. Bu hunarmandlik sulolasi hozir bizda salkam 9 asrdan davom etib keladi. Mahallamizni aholisini, tub aholisini hisobi hozir 90% shu Suzugata avlodi biza. Mahallamiz hammasi hunarmand. Hammasi hunarmand odamlar yo'q. Bir kasb egasi boshqa ilm qilgan, ishlagan bilan, lekin ota kasbi davom etib kelgan. Hammaning uyida arrasi, teshasi, randasi bor. Salohiddin Toshkandiyning Temurnoma asarida yozilishicha, Amir Temur navbatdagi yurishdan oldin barcha qo'shinlarni Toshkentga yig'gan. Biroq kasalga chalingani bois 7-8 oy Toshkentda qolishiga to'g'ri kelgan. Bu davrda u Suzukota jome masjid, madrasa va maqbarasini qurdirgan. Shuning o'ziyoq sohibqironning Suzukota va hunarmandlarga bo'lgan hurmatining naqadar kuchli bo'lganiga dalil bo'la oladi. Hunarmandlar to'g'risida Amir Temur bobomiz nima deganlar? Hunarmand shunday bir ta'rif berilganki, oddiy bir inson qo'li va ko'zi bilan ishlasa bir oddiy kasbdir. Yoki qo'li, ko'zi, aqli bilan ishlasa u ustodir, usto. Agar qo'li bilan, ko'zi bilan, aqli bilan hamda mehri, butun qalbi bilan agar yondashsa, u hunarmanddir. Qarang, hunarmandlarga qanday bir yuqori ta'rif berilgan. Odam o'z ustida ishlarkan, mana shu har bir buyumga, masalan, mehri bilan yondashar ekan, yangi izlanishlar bilan yangi ijod qiralarini ochar ekan, ana u amaliy san'at turiga aylanadi. Hozir hayotimizning eng yuqori cho'qqisi amaliy san'at. Masalan, hunarmandchilikdan ham yuqori turadigan amaliy san'at. Mana hozir bizning hunarmand tashkilotimizda qancha hunarmandlar amaliy san'at tusini olib ijod qilishyapti. Tarix sahifalarini varaqlar ekansiz, muqaddas maskanning yo'qolib ketishi uchun bu yerda hattoki ishlab chiqarish korxonalari ham tashkil etilganiga guvoh bo'lasiz. Bu majmuada to 1936-yilgacha 5 vaqt namoz o'qilgan. 1936-yil hayit namozidan keyin bu masjid va madrasa yopilgan. O'rniga Bolshovoy degan metal posada ishlangan. Metal paqir, boshqa zavodda ishlagan. Bu atrofda yana 3 tadan ortiq masjidni ham ular omborxona qilishgan. Qabristonning ustiga uni imorat solib, o'sha yerda ustaxona qilib, pressni o'rnatishgan. To bu davr 1957-yilda kelgandan keyin 57-yilda bu metal posada bo'ldi. Bu yerda emal posada qilib, paqir va tog'orlar chiqaza boshlashgan. 2017-yil 26-may Prezident Shavkat Mirziyoyev ushbu hududga keldi va bu yerni rekonstruksiya qilish, atrofni obodonlashtirish bo'yicha topshiriqlar berdi. Ana shu tashrifdan so'ng mazkur mahallada qurilish ishlari boshlandi. kelib yassaviy taraqqiyotini o'rgatgan yakka yagona shu inson bo'lganlar. Hunarmand kim? Eng halol pok hunarmand o'zi. Bu endi boshlanishi mana shu tarzda kichkina joylarda ham mana shunday qilib bersak bo'ldi. To'g'ri, shahar saqlanib qolishi kerak. Lekin yashash sharoiti zamonaviy kuni o'tishi kerak. Shu tariqa poytaxtimizda yana bir muazzam ziyoratgoh qad rostladi. Qariyb 6 gektarlik maydon obodonlashtirildi. Majmuaga kirish binosida muzey, kutubxona, mahalla idorasi va boshqa obyektlar bunyod etildi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana hozir biz Suzugata jome masjidlariga kirib keldik. Bu mana bu ayvon qismlari 14 ta ustundan iborat. Bu har bir ustunlar o'ziga xos bir o'ymakorlik naqshlagan, bezalgan va buni tepasidagi 9 ta
gumbaz qilib alohida naqsh qilingan gumbazlar bor. O'sha har birini tepasidagi naqshlari bir-birini takrorlamaydi. Suzug'ota buvomiz haqiqiy bir duradgor usta, shularning ustozi piri bo'lganliklari uchun bu masjidda o'shanaqangi bir usta, har bir hunar ustalarini ustachiligini namoyon qilindi. Buni ustunlarda ko'ramizmi yo tepadagi bu naqshlarga qaraymizmi? Bu naqshlarni har birida o'ziga xos ilm, fazilat bor. Alloh shunaqangi bir fayzlik, shunaqangi bir go'zal, bir shunaqangi bir munavvar bir masjid bo'ldiki, butun mana viloyatlarimizdan, chet mamlakatlardan kelgan insonlar ko'rib tasonnolar aytib, bu hamma bir ichidan samimiy bir xursand bo'lib, ixlos bilan samimiy bir sidqildan bir duo qilib, ayniqsa yurtboshimizga, xalqimizga, ayniqsa bu bobomiz, aziz ulug' bobomiz bo'lgan Suzug'ota bobomizni haqlariga ko'p duolarni qilib, bu joylarda namoz o'qib, bu chiqib ketishga kelmaydi bu joydan. Bu yerda hamma o'ziga kerakli maqsadga yarasha o'ziga bir manfaat topadigan. Kimdir kelib kutubxonada kitob o'qiydi, kimdir ibodat qiladi, kimdir kasbga targ'ibot, ya'ni hayotda ertangi hayotim qanday bo'ladi? Ayniqsa yoshlarimiz o'zlarini kelajaklarini belgilashdan oldin mana shunday ziyoratgoh, tabakkur qadamlarni ziyorat qilar ekanlar. Ular o'zlarini hayotdagi o'rinlari va yo'llarini topib olishlariga bu majmuani ahamiyati juda ham katta deb o'ylaymiz. Bu yerda turli xil mavzularda yoshlar uchun, xalqimiz uchun ma'naviy suhbatlar uyushtiriladi. Bularning tag zaminida turgan asosiy maqsad jaholatga qarshi ma'rifat ekanligi. Ya'ni dinni to'g'ri anglash, uni asl mohiyatini tushunish va bu hayotda o'sha turli xil yoshlarimizni yo'ldan urayotgan buzg'unchi g'oyalar, ularning oqibati nima ekanligiga yoshlarimiz o'zlariga xulosa qiladigan bir uchrashuvlar aynan mana shunday majmualarda bo'lishi rejalashtirilyaptiki, bu hammasi tag zaminida o'sha bizni yurtimizda jaholatga qarshi ma'rifat shiori ostida olib borilayotgan ishlarning uzluksiz bir zanjiriga aylanib qoladi deb umid qilamiz. Avvaliga bu yerning ziyoratgoh ekaniga shubha qiluvchilar ham topildi. Ammo hududda olib borilgan tadqiqotlar natijasida bu maskan qadamjoy emas, balki ziyoratgoh ekanligiga oydinlik kiritildi. Arxeologlar keldi, buni isbotlash uchun. Arxeologlar yuneskodan kelib qazishgandan keyin 3 metr 80 santimetrdan keyin o'sha chillaxona chiqdi. Chillaxona shundayki o'sha paytda tushib o'tgan ziyoratga kirgan odam, masalan, qarab turadigan, sipirib turadigan odam bo'lgan, ustiga oq mato yopib turganlar. Bu chillaxona chiqqanda uni bir haligi tarixiyligiga arxeolog o'zi ham hayron bo'lib qoldi. Bunaqasini ko'rmaganman. Sababi devor hammasi xuddi tandirga o'xshab chakishlab pishirilgan. O'tga g'isht terilmagan. Shu bittalab turponni olib chiqqanimizda xuddi tandir sifat bunaqasi qoldi. O'sha paytda qilingan qabr usti suv olgan ekan. Uni arxeologlar namuna olishdi. 1943-yilda semon qilingan, ya'ni o'sha paytda tushib odamlar bemalol andavda suv qilingan. O'sha bemalol yuradigan chillaxona bo'lgan. Ana o'shani chillaxona bo'lganini ko'rib, uni 43-yildan keyin ishlatilmagani isbotlandi. Ustiga yopilgan oq mato shunda oqligicha turibdi. Uni olib borib tekshirganda 1967-yilda ishlab chiqilgan matoligi yo o'sha paytda o'tga tushish yo'li bo'lganligi isbotlandi. Ular undan keyin qabrda borligini ko'rgandan keyin, haqiqiy o'sha yerda qabr suyagini ko'rishgandan keyin ular bet qadamjoy emas, ziyoratgohligini isbotlab, ziyoratgoh degan xulosani berdi. Bugun hunarmandlar, ziyoratchilar va sayyohlar uchun sevimli go'shaga aylangan bu ziyoratgohda qadim tarix mujassam. Eng muhimi, qurilish davomida ana shu tarix saqlab qolindi. Sohib Qur'on tomonidan qurdirilgan jome masjid va maqbara shu paytga qadar turli davrlar hamda ofatlarni boshdan kechirgan, hattoki vayron bo'lganda ham. Suzug'ota majmuasini bunyod etish ishlarida ushbu masjid ham saqlab qolindi. Amir Temur buvomiz qurgan, bino qilgan masjidga kirib keldik bu. Bu masjid oldin ham bo'lgan, eng qadimiy bo'lganligi uchun bu joyiga buni tegilmadi asli bu xonaqonida. Buni qaytadan ta'mirlandi. Buni fazilati, xususiyati shundan bir iboratki, shu bir chetida agar gapirsangiz hamma atrofdagi insonlar bir xil deyishdida. Qishda nihoyat darajada bu issiq bir, yozda nihoyatda salqin, hamma masjidlarda qandil bo'ladi. Bu joyda bu qandil qo'yilgan yo'q, qandil berilmadi. O'ziga xos mana rang bilan, naqsh bilan bunaqangi bezaldiki, bu
munavvarlik mana bir o'zidan nur taratib turgandayda bir qarasangiz. Shuning uchun bu joyga yana qandir ilinmadi va mana Surgota buvamiz mana mehroblarga qaraydigan bo'lsak, bu mehroblar mana taxtadan qilindi. Boshqa ammo lekin butun masjidlarda mehroblarni shu o'ymakorlik bilan, naqsh bilan, gajlar bilan qilingan. Bu kishinikini taxtadan, bunaqangi taxtadan qilingan mehrob hech qayerda yo'q ekan. Suzukota o'z davrida bu yerda hunarmandchilikni, ilm-ma'rifatni targ'ib qilgan. Shuning uchun bo'lsa kerak, o'ymakor usta yashagan hudud Hunarmandlar mahallasi deb yuritilgan. Keyinchalik mahallaga Suzukota nomi berildi. Bugungi kunda ko'rkam ziyoratgohga aylangan majmuada Suzukota avlodlari, usta hunarmandlarning o'z faoliyatini olib borish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Maqbaraning ikki tomonida hunarmandlar uchun har biri 4,5 sotixli 30 ta kottej barpo etilgan. Suzukota majmuasida qurilgan Hunarmandlar mahallasida yashab ish faoliyat yuritayotganimdan men juda ham xursandman va baxtliman. Har bitta hunarmand yashab ish faoliyatini yuritib, o'sha qilgan mahsulotlarini kelgan mehmonlarga ko'rsatish uchun o'z shaxsiy do'koni bo'lishi bu har bitta hunarmandning orzusi bo'lsa kerak. Bunaqa sharoit to'g'risini aytsam tushimga ham kirmagan desa ham bo'ladi. Chunki har doim orzu qilganman. Bizni ertalab uydan chiqib, bolalarimizni bog'chaga, maktabga olib borib, keyin ishxonaga borib, o'tda ishlab, yana kechqurun uyga qaytib kelib, do'konimiz alohida boshqa joyda kelgan mehmonlar mana juda ham ko'p xorijiy mehmonlar, sayyohlar kelishadi. Hammaligi avval do'konga kelishadi-da, keyin shu ish jarayonini ko'rsa bo'ladimi deshadi, keyin ularni biz ishxonaga olib kelamiz. Hozir qilingan bu markaz biz uchun juda ham qulay. Har bitta kelgan sayyoh, mehmon kelib, do'konimizga kirib, mahsulotimizni xarid qilib, ana undan keyin biz agar xohlashsa olib kirib uyga ish jarayonini ko'rsata olamiz bemalol. O'sha kelgan mehmon shu deylik, men kashtachilik bilan shug'ullanaman. Mana shu kashta qanaqa qilinishini, qanaqa boshlanib, qanaqa to shu kashta haqiqatda qo'lda tayyor bo'lishini o'z ko'zi bilan ko'rib, ular ham bilasizmi, juda ham xursand bo'lishadi. Haqiqatda shu boshidan oxirigacha qo'l mehnati ekan deb. Shunaqa sayyohlar ham bo'ladiki, bu qo'lda tikilmagan, bu mashinada tikilgan deyshadi. Qo'lda bunaqa chiroyli, tartibli qilib bo'lmaydi. Bu mashina ishi, kompyuter mashina deyshadi ham. Shunaqa o'shalarda xafa bo'lasiz-da, endi siz butun qo'l bilan qilgan narsangizni boshqa odam kelib sizga yo'q bu qo'lmas deb sizga nimanidir isbotlamoqchi bo'lganda, ana endi o'sha narsalar bo'lmaydi, chunki kelib bemalol biz xursand bo'lamiz-da, mana olib kirib ko'rsatib, u ham xursand. O'sha bizga ayniqsa ayollarga, menga o'zimga juda ham qulay tarafi, men uyda o'z uyimda bemalol ishimni ham qilishim mumkin, oilamga ham qarab va shu hunarimni ham davom ettira olganimdan juda ham baxtiyorman. Bugun Hunarmandlar mahallasidan o'tar ekansiz, ham zamonaviylik, ham qadimiylik uyg'unlashgan muhitga tushib qolgandek bo'lasiz. Bir xonadonda nafis bezaklar bilan yo'g'rilgan so'zanalarni, boshqa birida esa yog'och o'ymakorligining o'ziga xos namunalarini ko'rasiz. Oilalardagi ahillik, qo'shnilar o'rtasidagi iliq munosabatlarga havas qilasiz. Atrofga qarasak, hammasi hunarmandlar. Bu yanada ijodkordan izlanishni talab qiladi.
demak mani o'zimni ishimni ustida izlanishim kerak ekan. Demak ulardan to'g'ri ma'noda yaxshi o'zimning ijodiy mahsulotlarim bilan oldinroqqa yurishim kerak degan haligi nimada odamga turtki beradi. Odamni ijodiy izlanishga undaydi. Bu albatta raqobat, yaxshi ma'nodagi raqobat. Hunarmand Akmal Azlarovning raqobat haqidagi fikrida jon bor. Chunki mahalladagi har bir hunarmand o'z yo'nalishi bo'yicha yangilik yaratishga muvaffaq bo'lgan. Men o'zi bu kashtachilik bilan 22 yildan beri shug'ullanib kelaman. 2012-yilda mana shu hunarmandlar bilan, san'atshunoslar bilan yig'ilish bo'lganda, o'sha yerda aytishgan nimaga Toshkentlik bo'lib turib, Toshkent maktabini tiklamagansiz, Nurota maktabini, Xorol maktabini, Shahrisabz tikkansiz. Nimaga Toshkent maktabini tiklamagansiz, Toshkentlik bo'lib turib? O'shanda aytganman, Toshkent maktab o'ziga yarasha murakkabligi bor, unga vaqt ko'proq ketadi, bitta Toshkent palini bitirguncha deganimda, o'shanda baribir Toshkentdansiz, Toshkent maktabini ham tiklashingiz kerak deganlar. Ya'ni o'shandan keyin haqiqatda o'z ustimda ishlab, mana shu Toshkent paleylarni muzeylarga borib, butun mana shu Toshkent maktabiga mansub paleylarni, Tog'ora paley bor, Oy paley, o'sha hamma paleylarni tomosha qilib, keyin haqiqatda shu Toshkent maktabini tiklashga boshlaganman. 2 yildan oshiq tikkanmiz. Unutilib ketgan edi-da Toshkent maktab. Haqiqatda o'sha eski qolib ketgan paleylar yoki muzeylardagi paleylar bo'lgan, lekin hunarmandlarda yoki yangi chiqayotgan kashtalar ichida Toshkent paleylari yo'q edi. O'zimni hunarmandchilik ustachiligim bo'yicha 1997-yildan beri Abul Qosim madrasasida ish boshlaganman. O'zimni shu do'stlarim bilan, kursdoshlarim bilan o'tirib ishlaydigan joyim 9 kvadratdan iborat edi. Shu 9 kvadrat joyda 30 yil ishladim. Shu joyda ham shogirdlar bilan ishladim, shogirdlik qildim va yo'qolib ketgan san'at turlarini tiklash programmasi bo'yicha ko'p ishlar qildik. 9 kvadrat joyda mehmonlar kirganda haqiqatda tiqilib qolishadi. Tomosha qilish ham sal qiyin bo'ladi, galma-gal yoki gaplashishda ham qiyinlik bo'ladi. Hozirgi paytda bu yerda 50 kvadratdan oshiq joyda bemalol ham dam olishyapti, ham tomosha qilishyapti. Hattoki master klass qilish uchun maxsus joy qilingan. Shu maxsus joyda o'tirib shu bizning san'atimizdan ozginagina bir namunalar qilib ko'rishadi. Va shu namunalarni o'zi bilan olib ketishadi. O'shanga imkoniyatlarini yaratib berganmiz. Inson tug'ilib hayotni anglaydi. Dunyoqarashi shakllanib, komillikka intiladi. Ilm izlash, hunar o'rganishda ustoz shogird an'anasi beqiyos ahamiyatga ega. Bu usta hunarmandlar piri komil suzukoti izidan borib, hunarmandchilikning avloddan avlodga o'tishida ko'prik vazifasini o'tamoqda. Mana yigitlar qaranglar, biza qanday bir tabarruk joylarda mehnat qilyapmiz. Demak, Suzuk otamlar shunday bir tabarruk inson bo'lganlar, ham ilm bilan, shu bilan birgalikda hunarni barobar olib borgan. Hamda ilmli odamni hunarli bo'lishga da'vat qilganlar. Mana biza shunday odamlarning avlodlari biza. Demak, hunar avloddan avlodga, asrlardan asrlarga osha bizagacha yetib keldi. Endi mana shu hunarni avaylab asrash maqsadida o'zimiz ustimizda nihoyatda jiddiy holatda, astoydil mehnat bilan, astoydil ijodiy izlanish bilan qaragan holatda ijod qilishimiz kerak, ishlashimiz kerak, o'ymaganligimiz. Har bir inson umri davomida o'z shajarasini o'rganishga, ularga munosib avlod bo'lishga intiladi. Hamyurtimiz Sa'dulla aka Tursunov ham o'sha davrlarda Suzukota bilan birga kelgan hunarmandlar avlodidan. Bu bog'liqlik menga nafaqat sharaf, balki mas'uliyat ham yuklaydi, deydi suhbatdoshimiz.
Biz Suzukota mahallasida yashaymiz. Hunarmandlar oilasidanmiz. Mana bu qo'limdagi arab alifbosidagi bizni oilaviy shajaramiz. Bu shajarani arab alifbosi bo'lgani uchun qo'lyozmani olimlar bilan o'rganganimizda bizni avlod ham Suzukota bilan birgalikda shu manzilga ko'chib kelib, hunarmandchilik bilan shug'ullanganlarini aniqladik. Endi bizni otamiz 7 o'g'illi, ham oliy ma'lumotli, ilmli qilib, ham hunarli qildi. Endi bir Suzukotani bir gaplarni ko'p takrorlardilar. U takrorlashsa maqsad Suzukota har qanday ilmni olgan taqdiringizda ham bir hunarli bo'ling degan gaplar bor ekan. Biz 7 o'g'illi o'zimizni qiziqqan sohamizda o'qib, ammo lekin otamizning hunarlarini mukammal o'rganganmiz. Ularni davomchisi sifatida men ham o'zim 3 nafar o'g'limni xohlagan yo'nalishda o'qitib, lekin o'zimizning hunarni otamizning vazifalariga qarab o'rgatdik. Mana shu hunar orqasida kam bo'layotganimiz yo'q. Uyli bo'ldik, joyli bo'ldik, to'y qilyapmiz, tomosha qilyapmiz, el yurtga tanilib, usta deb yurib, nomini olib yuribmiz. Men bu mahallada yashab, ota-bobomni shu yerda hunarni o'rgatganlar uchun juda ham xursandman, juda ham mamnunman. Hunar inson ruhiyatini tarbiyalaydi, uni sabrli bo'lishga undaydi. Hunarmandchilik inson tarbiyasiga juda ham katta ahamiyatga egada. Mana shu har bitta kelgan shogird qizga ham balki o'sha qiz yangi kelganda boshqacha bo'lishi mumkin, o'ziga yarasha tabiati, qaysarligi bo'lishi mumkin-da. Endi o'sha chunki har bitta inson har xil-ku, lekin shu odam shu mana shu hunarni o'rgangandan keyin u butunlay o'sha qiz o'zgarishini sezasiz-da, ko'rasiz, chunki u qiz sabrga o'rganadi. Umuman o'zi ayol kishi ham balki har bitta inson ham sabrni o'rganish kerak deb o'ylayman. Har bittasi umuman oilasiga nisbatan ham oilada har xil vaziyat bo'ladi, ayol kishida har xil vaziyat bo'ladi. Lekin bilasizmi, hamma qizlarim sabrli, o'sha kelgan narsani sabr bilan o'sha narsaga yondoshadi. Unaqa yengil tabiat bo'lmaydi-da. Hunarni qiz bolaga bu juda ham kerakli narsa. O'z hayotida foydasi juda ham katta. Naqqoshlik nima beradi? Naqqoshlik bu insonni tabiatida juda bir o'zgarishni beradi, rang tanlashni yaxshi biladi. Faqatgina u naqsh chizish emas, bu naqsh chizishi ichida juda ham katta bir ma'naviyat, bu hayoti davomida hamma narsaga e'tiborli bo'lishi o'zini bildirib turadi. Hunarmandchilik ham ilm bo'lmasa bu darajaga yetib borilmaydi. Demak, uni dunyoqarashi keng bo'lishi kerak. Ijodkorni ma'naviyati go'zal bo'lishi kerak. Hayotga tik boqib, xursandchilik bilan boqib, o'zini o'rnini, o'zini ijodini, o'zini ijodiy asari bilan boyitib borishini kerak deb o'ylaymiz va shart deb o'ylaymiz. Umrini ilm va hunarga bag'ishlagan Suzukota ziyoratgohi bugungi kunda uning avlodlarini to'playdigan maskanga aylandi. Eng qiziq ishki, Suzukota buva 1217-yilda o'lganlar. 2017-yil 800 yil deganda nomlari chiqdi. 8 asr o'tgandan keyin prezident keldilar. O'sha 8 asrda nomlari chiqib Suzukota bo'ldi. Ungacha atrofda hech kim bilmas edi deganlik. Suzukotaning avlodlari Xo'jandda bor ekan. Uvoqiylar qishlog'i deyilgan. Suzukotani 3-o'g'illaridan tug'ilgan Yusuf Xo'janing o'g'illari Uvoqota deyishar ekan, Xo'jandda ekan. Xo'jandda butun qishloq Uvoqiylar qishlog'i ekan. U yerda bir guruhi kelgan ekan Boyovutga. Boyovutliklar kelishdi. Keyin Ohangaronda bor ekan avlodlar, Uvoqiylar, ular kelishdi. Turkiyadagi qarindoshlari bor ekan, ular keldi. Qozog'istondagi, Sayrandagi Turkistondan kelishib, hozir bu Tojikiston, O'zbekiston, Qozog'iston Turkiyani birlashtirayotgan maskan bo'ldi. Hozir hammalik galmagandan kelib ketishyapti. Ochilgandan keyin kelishib, ko'rishib, yig'lab kelishib, bizni qarindoshga shunaqa bir e'tirom bo'libdi deb juda bir xursandchilik bilan 4 mamlakat Suzukotada birlashyapti hozir. Mana shunday majmualar nafaqat bir me'morchilikning yorqin namunasi sifatida, balki bu yerda ham ilm, ma'rifat, ham kasb va hunar, ham madaniyat, hammasi jipslashgan bir serqirra majmualigi bilan alohida e'tiborga molik desak bo'ladi. Bunday majmualar yaratilar ekan, bu yerda xalqimiz buyuk ajdodlarimizni qoldirgan merosini, ularning o'gitlarini anglab yetish kerak. Zero yaxshi niyat bilan yashayotgan insonni ertalabdan kechgacha qiladigan barcha ishlari, nafaqat ibodatlari, balki ularni kiyinishi ham, ilm olishi ham, ularni qiladigan halol kasblari ham,
oilasi, xalqi farovonligi uchun qilayotgan har bitta harakati savob ish hisoblanadi. Mo'tabar bizni ajdodlarimizdan bo'lgan Suzuk otaning bir qancha o'gitlarini eslaymiz. Zero u kishi halol yashash bilan, ibodat qilib ham hayotni, halol kasbni qilish bilan birgalikda insonlar hayotda o'z o'rnini topishi, jamiyatda biron bir foydali kasbni egallab, uni boshqalarga naf keltiradigan mo'tabar hadislardan birida aytilganidek, ichlaringizda sizlarning yaxshilaringiz bu insonlarga nafi, foydasi ko'proq tegadiganlaringiz degan hadisga muvofiq ham o'z ibodatlarini amalga oshirib, ham shogird tayyorlab kelajak uchun mana bu mingilliklarga qoladigan mana bunday bir inshootlarni barpo etadigan kosiblar, turli xil hunarmandlar va boshqa bir kasb egalarini tarbiyalashga juda katta o'rin tutganlar deb o'ylaymiz. Bu majmuani tashkil qilishdan asosiy maqsad ham yoshlarimizni halol kasbga hurmat qilishlik, hayotlarini mehnat bilan va ilm bilan yurtboshimiz shu joyga kelgan insonlar ham hunar o'rgansin, ham ma'naviy ilm targ'ibot maskani bo'lganligi uchun bu o'ziga bir ilmiy bir ma'rifat o'chog'i bo'lsin degan mazmunda bu joy tashkil qildilar. Tashqi ko'rinishi ham bir nurli bir joy bo'ldi. Bu joyga kelgan insonlarning ichi ham bu joyga kirganda munavvar, nurli bo'lishi kerak. Har qanday yomon maqsadi bo'lsa ham shu maqsaddan yuz o'girib, bu maqsadni tashlab, men endi tushundim, endi ko'rdim, bundoq bir ulug' zotlar mana 1000 yillik o'tgan buvolarimiz mana shu yerda turib, hamma hurmat qilib, duo qilib turibdi. Men ham hayotda shunaqangi bir inson bo'lishim kerak. Bir halol kasbni, mehnatda mahkam ushlashim kerak. Ziyoratchilarimizni qalbida xursandchilik. Bu joyga kelgan inson ko'rgandagi yana boshqacha men tasavvur qilgandan ham boshqacha chiroyli bo'libdi. Xizmatchilar biz mana imom xatiblardan torib, hamma noiblar, hamma xizmatchilar tashqi ko'rinishimizni ham shunga moslab, kiyinish odobimizni, namozdagi odoblarimizni, o'zimizni mazhablarimiz, Hanafiy mazhabga mos odob ibodatlarni qilib kelgan ziyoratchilar bizlardan ibrat olish kerak, namuna olish kerak. Yurish turishimizdan, muomalalarimizdan o'zlarida shunaqangi bir namuna olib ibratlanib ketadigan javob bo'lishligini asosiy maqsadimiz shu inshaalloh. Suzuk ota doim hunarmandlarga sharoit yaratishga intilgan, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlagan. Bugungi kunda ham hunarmandlar uchun imkoniyatlar va imtiyozlar yaratilayotgani quvonarli hol. Hunarmand qachon yaxshi ijod qiladi? Qachon erkin bo'lsa, oilasi tinch bo'lsa, vatani tinch bo'lsa, yurtimiz obod bo'lib, mana o'zini demak davomiy izlanishda bo'lishini Alloh ta'minlaydi. Qachonki usta ko'paysa, hayotimiz shunchalik bir ma'naviy saviyasi yuksalib boradi. An'ana davom etadi. Bu an'ana bizning boyligimiz. Kecha bugun paydo bo'lib qolmagan. Demak, asrlar osha davom etib kelyapti. Eng katta bizga bo'lgan imtiyoz bu biz soliqlardan ozod qilinganmiz. Qilgan mahsulotimizni bemalol hozirgi kunda sotib, o'sha sotgan pulimizdan hech qanaqa soliq to'lamasdan shu hunarmandchilikni rivojlantirishga bemalol yana sarflaymiz-dek. Bu biz uchun juda ham katta baxt. Toshkentning buyuk olim va ulamolari, aziz avliyolari bo'lgan ko'plab ulug' zotlar Suzuk ota bilan zamondosh bo'lganlar. Buni avliyolarning yashagan davri ham tasdiqlaydi. Suzuk ota buvomiz, mana Zangi buvomizni bilaman, Shahzanida buvoni bilaman. Bularning hammalarini bu kishi ustoz bo'lganlar.
bu kishi ham ulardan yoshlari ulug' bo'lgan, ham shularni o'qitib, ta'lim berib, shundoq ulug' maqom, ulug' darajaga yetishlariga shu kishi sababchi ustozlari. Ko'pchilik Zangotaga boriladi-da. Surishtirib kelsangiz, Zangotani ustozlari Suzgota bo'ladi. Yoki Xolavachcha bo'ladi. Ular Suzgotadan hunar olganlar, boshqa qilganlar, o'rganganlar, ilm olganlar va shuning orqasidan Samarqandga borib kelib, shu tariqatni davom ettirgan. Avvalambor kelib ustozni hurmati uchun oldin bezirat qilishgan, keyin Zangotaga borishgan. Muqaddas ziyoratgohga kelgan inson ma'rifatparvar Suzukota qabrini ziyorat qiladi, avliyoni xotirlaydi. Mana hozir biz Suzukota ziyoratgohini eng muqaddas joyda turibmiz. Ya'ni Suzukotaning qabrlarini oldida. Ramziy qabr tepada, undan 4 metr pastda haqiqiy qabrlarning oldida turibmiz. Bu qabrni yog'ochdan ishlanishligiga hikmat bu kishini holi xayrli chog'larda qilgan hunarlari, yog'och ustasi bo'lganliklari mehrobda ham shuni o'zini namoyon qildi va kelajakdagi diniy sohada faoliyat ko'rsatayotgan har bir mo'min musulmon ham qo'lida biron bir kasb bo'lishligini ko'rsatadi. Kelajakda bu ishni davomli bo'lishini barcha mo'min musulmonlarga tilab qolamiz. Ko'rkam majmua ket tushganda ham odamlar bilan gavjum. Yillarda shu mahallaga kelin bo'lib tushganimda menga qaynotam rahmatli bitta gazetani ko'rsatganlar. O'zbek tilida bo'lgan gazeta. O'shanda ko'rsatilganki, mana shu biz yashab turgan hududimiz hayvonot bog' bo'lishi kerak edi. 80-yillarda buziladigan hudud deyilgan. Keyinchalik eshitsamki, undan ancha oldin ham buziladigan hudud bo'lgan. Lekin mana yurtboshimiz shu mahallani, Suzukotani, Mustafa Qullar tarixlarini o'rganib, bu joy qanchalik tarixiy ahamiyatini bilib, ziyoratgoh qilish to'g'risida qaror chiqardilar. Shahari qoq markazida, chorsida faqatgina hayron qolasiz, faqatgina tasannolar etasiz, faqatgina shukronalar etasiz. Shunday ajoyib maskanni yaratib bergan hammaga kattadan katta rahmat aytamiz. Suzukota o'z shogirdlariga hunarlini yov o'qib ham ola olmaydi. U qayerda bo'lmasin, albatta o'z baxtini topadi deb ko'p bora ta'kidlagan. Uning bu g'oyasi poytaxtimizda barpo qilingan Suzukota ziyoratgohida mujassamdek go'yo. Azaldan hunarsiz inson, qanotsiz qush, kimsasiz qasr, suvsiz daryoga qiyoslangan. Shuning o'ziyoq hunarning inson hayotida naqadar muhim ahamiyat kasb etishiga misol bo'la oladi. Muqaddas ziyoratgohga kelgan inson majmuaning betakror hunarmandchilik namunalari bilan boyitilganiga guvoh bo'lgan holda, unda ham beixtiyor hunar o'rganishga, nafis asarlarni o'z qo'llari bilan yaratishga bo'lgan ishtiyoq yanada ortadi. Demak, oradan 8 asr o'tsa-da, Suzukota hamon barchani ilm izlab hunar o'rganishga chorlayotgandek go'yo.